Bir so'z bilan aytganda, bularga bolalar qara havas qiladi. Formada, forma ko'p narsani gapiradi. Yuk degani bu. Davlatning yuki bor, xalqning posbonligi bor, qandaydir bir og'ir vazifa bor. Shuning uchun umrlari uzun bo'lsin. Mana shu yukni ko'tariladigan ruhini ham baquvvat qilsin Allohim. O'zini ham baquvvat qilsin. Hammasi tani joni sog' bo'lsin. Issiqda sovuqda demaydi, hamma joyda ishlashadi. Ichki ishlar xodimlari hammalaringizga hurmatimiz cheksiz. Sizlar bo'lmasanglar na bir yo'lda, na bir mahallada, na bir yurtda tinchlik bo'lmaydi. Hamma joyda yurasizlar ichimizda. Formadadir, formasizdir. Umringlar uzun bo'lsin, sog' bo'lin, salomat bo'linglar. Men sizlarni ham tabriklayman. Sizlarning oilalaringizni ham, sizlarning ishlaringizga chidagan, sizlarning bor yo'qlaringizga chidagan oilalaringizni ham tabriklayman. Men tabriklarimni qabul qilinglar, sog' bo'linglar. Sen tomon yugurib, shoshib, shoshib.